Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Mana bugun xudo xolasa dekabrni ham qarshi oldik. Qish kirib keldi. Agar Qo'qon moshina bozorida yuribman, Matiz narxlarini e'tiborlaringizga havola qilganman. Dehqonlar qatoridan sekin tushib kelib, mana olib sotar akalarimizdan ham iloji boricha ko'paytirib, variant barter yo'llarini gaplashgan. Eng qizig'i Matiz so'raganlarga 800 dollarga akalar. 800 dollarga qisqa muddatga xudo xolasa variantini ham topib qo'ydim va naqd barter yo'llariga ham iloji boricha 3000 dollarni pastida gaplashadigan narxlarni ko'rsatganman. Endi 2004, 2005, 2008, 2013 tozasini ko'rsatdim. 2014ni ko'rsatdim akalar. Best Prostoy MX-larini hammasini sizlar uchun. İlacı borcha sizlar so'ragandek o'rtalar bozorini ham qilishki hamda 800 dollar, 1000 dollar kamini so'rab, xudolasa chiroyli video qildim. Va iltimos qilardimki o'rtalar kanalga albatta obuna bo'linglar, bittadan like bosib qo'yinglar. Sababi yangi yilgacha 100 mingta bo'lish niyatimiz bor. Hozirda 81 mingtamiz. Xudolasa bu yerga 19 mingta odamni yangi yilga yig'ish niyatimiz bor. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar akalar. Qo'qondan mana. Sog'inganlar bo'lsa mana. Qo'qon bozori. Rahmat. Matiz, Nexia, Lacetti hammasini chiqaramiz o'rtoqlar. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar, albatta kanalga obuna bo'linglar. Sog' bo'linglar. Akalar, Matizlardan boshladik. Bismillohir rahmonir rahim. 2008 5 stakan stalnoy svetda. Kraskasi yurgani qanaqa aka buni? Yurgani tabiiy bo'ladi. Hozir ko'rsataman. Kraskasichi. Kraskasi oldi qanot, orqa qanot. Oldi qanot, orqa qanotda bor. Xo'p, generalni beramizmi? Generalidan o'zi. Hozir generalingiz. Motorda rasvod, xadovoy, korobkalar qanaqa? Ovoz yo'q. Mashina menga tayyor. Qayerdagi mashina aka? Antipriz o'rtoqlar, gidravlika, motorlar, torpolchining motor, nazarga reduktor holatlari, besharaqda mashinasi, besharaqdan tomosha qilayotganlar bor. Ana balon qismlari, ichki holat, parokkalar, balonlari xudo. Bizga juda ham ko'p savollar keladi. Urologik, ginekologik tomonlardan. Mana bu erkaklar shamollashini yo'qotib, jinsiy tomondan yaxshi yordam beruvchi. Erkaklarda urug'larda muammo bo'ladigan bo'lsa, mana singar tribuslarimiz bor. Tribus komplektlari, bular ayollar ham, erkaklar ham birgalikda iste'mol qilishadi. Hop, farzandlikdan qiynalayotgan akalarimizga, opalarimizga mana singar Arabistondan kelgan yong'oqlarimiz bor va mana buni bilan birgalikda iste'mol qilishsa farzandli bo'lishga juda ham ko'p yordam beradi. Juda ham ko'plar bilishar ekan buni, tavsiya qilishyapti. Rostdan ham TikToklarimizda ham bor. Foyda ko'rganlar juda ham ko'p. Bemalol zakaz berishingiz mumkin, sizlar ham pastda nomerimiz bo'ladi. Xolasa yaxshigina. Va akalar, ko'rdi, shumkami mashina? Shumka emasmi yo shumkami? Bo'laveradi. Linonni qilamiz, poligini tashab qo'yibdi. Sizning chexollar mana akalar. Salonlarini ko'rilarchi, tarpidan ustki qismi, orqadan sizning chexol, patologlar, pardalar tutilgan. Holati xudo xolos ekan, behijolat demoqda. Va mana sizlarga ko'tarib tushirguch, upravleniye, buxot ko'rinish holatlari, stoklari hamda bu tomon ko'rinishlari. Bu holatlarni ham ko'raverasizlar. Gap yo'q, xudo xolosa mashina minishga tayyor demoqda. Pulini ham kelishilgan holatda gaplashamiz. Va mana sizlarga holat. Orqa tomon eshiklari endi ancha muncha o'rtoqlar yiliga yarasha, o'zgarishi, pardoz-mardozga sarflaydigan joylar bor va mana ko'ringlar. Akamiz o'zi generalnikda ekan. Gaplashamiz, telefon qilsa maslahat qilamiz deyapti dokumentini. 65 talik temir metan va mana pol qismlari. Chok qismlarining ko'rinishi, buxot ko'rinish choklari hamda buxot ko'rinishlari ham ko'raverasizlar. Gap yo'q hamda buxotlari. Xo'p, aka necha pul deyapmiz buni? 3500 kelishamiz akalar. Variant yo'llarichi? Faqat naqd. Mashinaga barterichi? Damazga bo'lsa. Damaz bo'lsa, plus minusini o'zlar masalat qilasizlar. Naqd kushti pastda bitsa kerak. Yo'q. Nech pul qildi bozor, mashina g'ayni? Bozor 50 kg. Nomeringiz aytib qo'ying aka. 33lik. Aha. 110. Mhm. 25 90. 25 90. Aloqaga chiqinglar, hurmatli vatandoshlar. Birar mingini ajdanya qilib bersangiz kerak yangi yilgacha. Yangi bichoqcha gaplashamiz. Qolgan to'lasa, yangi yilcha bo'lsa gaplashaveramiz akalar. Aka bozoringiz bersin. 168000. 168000? 2008. O'zini hali oladi. Agar politsiyasiga keladigan bo'lsak, MX rangi oppoq, ko'rlarchi, gazlar o'rnatilgan. Xo'p, mashinada nima kamchilik bor aka? Kamchilik yo'q. Xadovoylari, korobkalari, motorda rasxod, hammasi joyida. Bo'ldi. Generalni beramizmi aka? Beramiz. Generalni ham beraveramiz. Akalar, ko'ringlar mana gaz reduktorlari, gidravlik antipreslari, motorlarda umuman rasxod yo'q. Qayerdagi mashina? Besharaq. Besharaqdan ham ko'pchilik kuzatadi akalar. Mana sizlarga balonlari, 13 balon va holati. Saloniga to'xtaladigan bo'lsak, o'rtalar ko'rasizlar holatini.
nazarga linonim qilamiz. Polgan tashab qo'yibdi. Sideniya, torpedadan ustki qismlari, magnitofon, orqa tomon sideniya, patologlari holati xudo xolasa, ukam chiroyli qilib beraman deyapti. Gap yo'q va mana chiqib tushgan joylar, upravleniyalar, butun ko'rinish xodlari hamda bu xod ko'rinishi stoykalar. Yaxshi, qani? Beshariqli akalar, kommentariyada yozib qo'yinglar, sizlardan mashina chiqibdi. Ichki xodlari, chiqib tushgan joylari yaxshi. Gap yo'q. Va orqa tomon ko'rinishlar. Bo'laveradi. Ye! Skochbalon ekanda. Bu tomon ko'rinish xodlari akalar ko'rlarchi. Orqa tomon ko'rinish xodlari va bu xodlari yaxshi. Zapas balon ko'rmayapman. Dam kirat kulishini ko'rmayapman, lekin orqalari yaxshi yilga nisbatan u darajada urinib ketmagan. Nech pul deyapsiz endi buni, boy aka? 33, ya'ni 3300 dollar kamini qilib beramiz. Balon ham kapron ekan-a? Pulidan kelishtirib bersiz kerak. Kelishib beramiz. Variantga gaplashaylik. Variant yo'q. Bo'lmaydimi? Faqat naqdmi? Bo'ldi. Naqdga bitsa kerak bir 2,5 2600 zar atrofida. 3 atrofida. Mo'ljal shunaqa. Oshna og'ayni, qo'ni qo'shni, mashina purshaklar ko'rmadim aka. Lekin balonlari akalar yaxshi ekan. 4 ta balonni xudo xolasa 3 ni atrofida mo'ljal qilyapsiz. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90. Aha. 861. Aha. 6968. Bo'ldi. Bozoringiz bersin ekan. Biror 1000 7000 qo'ygan joyga yangilgacha qo'yib bersiz kerak. Yarim pulini qo'yib beraverasizmi yangilgacha? Faqat 1000mi? Bo'ldi. Telefon qilinglar akalar, xudo xolasa gaplashamiz naqd pulga demoqda. 30% kraskasi bor. 2004 489 000 yurgan aka. Men sizlarga Bordeaux setda Matiz. Metan ko'rmagan umuman. Nech deyapti bu? Yeah, akasi di? MX o'rtoqlar panelsa va mana balon qismlari, ichki holat ko'rinishi, kalpaklari. Yaxshi, generalni o'tkazib olish. Hammasi bor. Nima gap yo'q. Qani tortib qo'yinchi bo'y aka? Nima deyapti bu? Motorlarda rasxod, hadovoy, korobka. Torting. Hamma yoqdimi? Ochilmadi? Endi ochildi. Mana aka, aytib o'tgandek akamiz umuman gaz ko'rmagan, benzinda yurgan. 5 ta 6 ta edi. Va gidravlika, antipress ko'rasizlar. Motorlarda rasxodlar yo'q-a? Yo'q. Atlant akkumulyator. Mashinada hozir shu turishida nima kamchilik bor aka? Kamchilik qolmagan. Kamchilik qolmagan. O'zimizmi degan mashinalik? O'zimni yurgan mashina. Generalnikdamisiz siz? Ha, biz generalnikdamiz. Qancha qoldi generalningiz? Bormi yana bir 2 yil 3 yil? O'zi 3 yilga beriladi. Linonim, Polex, Yenchixol, barlar ko'rinaka va bu holat ko'rinishi stoykalari. Ko'rasizlar holatini va avtomashinaning bu tomon eshiklari. Ko'tarib yurishlari. Bo'laveradi aka. Qaynichi ichki holat salonlar. Torpedadan ustki qismlarga chexollar tashalgan, magnitofon akalar, barlar, orqa tomon sidiyni, patologlarning holati. Xudo xolasa pulini ham gaplashamiz ukam demoqda. Nima yo'q, o'zimning yurgan mashina. Kalta ochilan. Qanday narsa bor edi, olishingizdan chiqqanda. Orqami? Hozir aynitmi? Ha, keyin ochaver. Qani, ochavering chakam. Akalar, hozir ko'ramiz. Mana sizlarga pulini yengilroq qilib berasiz aka, bir bayram arafasi. Oho, mana qoplar, bu tomon ko'rinish xodlari aka, bu xod ko'rinishlari, choq qismlari. Pollari qanaqa aka, pollari? Busbutini bo'laveradi. Salonning orqa tomon ko'rinishlar aka, ko'rasizlar, xudo xolasa pulini ham kelishtiramiz. Nech pul dedik, boy aka buni? 3000. Kelishamiz pastida. Bo'laveradi. Ikki atrofda kelishsakchi. Kelishamiz. Benzin ekanda? Benzin, almetan o'rnatilmagan. Aka, bozor nech pul qildi endi sir bo'lmasa? Qilishyapti, endi sanasa hisob. Mayli, sanasa hisob. To'ppa-to'g'ri, ash gapingizga qo'shilaman. Bir yarim pulim bor, yetta bir. 1,5 ming uyoq bu yoqda yoki 1200 lar atrofida. Qolganini yangi yilgacha beraman. Uzoqmaydi, bir oyga deganga beraveramiz. Albatta. Oldin 1000 berib qolgan yangi yilgachachi. Yo'q, unda qiynalib qolamiz. Bo'ldi. Endi naqsan emadim, Rossiyadan kelganlar bor. Unaqalarga arzonroq bersangiz kerak. Dangal 25 pasta bitami? Yo'q, bitmaydi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 292 82 85 90lik dedingizmi? Bozoringiz bersin aka. Aloqaga chiqinglar akalar. Yarim puli qolgani yangi yilgacha. 247 000 yurgan 2005. Kraskasi u yerda, bu yerda bor. Kaltagi bormi aka? Yo'q, na. Oldi orqa pechatmi? Yo'q, kaltagi yo'q.
to'tta saka Discover to'lar ko'ryapsizlar, kaltagi yo'q. Bu yerga bu yerga shilingan, sepilgan gap. Politsiya MX ko'rsatayapman va mana faralari, tumankalari bor ekan. Hozir ayni kunda kerak bo'lyapti tumanning faralari. Ertaman tuman anchalik bo'lyapti va motorlari. Gaz yo'q ekanda. Olib tashaganmisizlar? Benzinda yurganmi? Bo'laveradi. Gidravlika, anspris, motorlarning ko'rinishlari kerak ko'ringlar va mana holat akkumulyatorlar. Motorda rasxod, xadovoy, korobka. Mashinada kamchilik yo'qmi? Generalni beramizmi aka? Hamma yo'q. Mana, eshitdinglarmi? Hamma yo'q beramiz deyapti. Xudo xolasa, pulini ham kelishilgan holatda va avtomashinaning bu tomon ko'rinishi. Linonim qilamiz aka, poligini tashab olamiz va mana chiqib tushish joylari, buxor ko'rinishlari mana, stokalari, eshiklari. Ko'tarib tushirgichlar, upravleniye va buxor ko'rinish holatlarini ham ko'raverasizlar. Akalar ko'rdilarchi, buxor ko'rinish stokalarining holati. Salonlar mana, orqa sediniya, patolog, orqaga parda tutilgan, bu tomon ko'rinish magnitofonlar, tarpedan ustki qismi. Yaxshi, pulini ham kelishamiz demoqda. Xo'p, orqa ochiq shakliga aka, ochiq ekan. Ha, mana orqa tomon eshiklari. Aka, mana hamma yo'g'ini ko'rsatyapman, iloji boricha, imkon qadar. Mana ko'rasizlar holatini. Yap yo'q, va akalar. Ko'ringlarchi, orqa tomondan, oyey. Bu tomon ko'rinish holatlari. Orqa tomon salon. Buxor ko'rinishlari, choklari orqa tomon xudo xolasa yaxshi va buxor ko'rinish choklari emas. Aka ushlab turing-chi, bitta polini ko'rsataychi. Pollarini akaxonlar so'ragandi mana sizlarga. Balonni nima qildingiz balonni? Diska turibdi, balon yo'q. Olib beramiz. Voyaga nech pul deyapmiz buni? 3000 o'tib beramiz. 3000 dan o'tib beramiz. Variant yo'llariga gaplashaylik. Bir oygacha variantga berishimiz mumkin. Bo'ldi. Birar 1000 dollar oldindan to'lov qilib turib, qolgan bir oyda uzvorsa bo'laveradimi? 800 dollargacha. Bo'laveradi. 500 dollargacha. 800 dollar berib, bir oyda uzvorsa bo'laveradi. 500 dollar berib, yangigacha uzvorsa-chi? Faqat 800 dollar. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 91 li. Aha. 142 64 26. 64 26. Aka bozoringiz bersin. Aloqaga chiqinglar. YouTube aka. Hozir akalar 2009 Maloshning svetda ko'ringlarchi. Matiz so'raganlarga pozitsiyasi MX ekan. 13 balon kalpaylari bilan. Xo'p. Akamiz telefonda gaplashyapti. Bir pasda mana ko'ringlarchi, paka motorlarini ko'rsatib turay. Motorlar, reduktorlar, gidravlika, antipressaklar, delkor akkumulyatorlar, xudo xolasa yaxshi deyapti. Olib qo'yaymi aka? Mash balon olib qo'yaymi aka? Bo'ldi. Har kuni ko'ramiz nomer. Sitilni ko'ramiz. Qanaqa, qanaqa mashina ko'ryapsizlar aka? Damas. 500 olibdi. Damas olgan chiqdinglar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizimizlar o'zimiz obunachilar Damasga chiqdik. Sizlar bilan tanishdim. Light bosinglar, light. Qanaqa bo'lyapti ko'mir Damaslar, narxlar aka? Damaslar yaxshi. Bir nech pulga bir o'rtacha Damas bo'lsa kerak? 6000, 7000. Yo'llarga bozorlarga. Hurmatli xaridorlar. Chetamiz o'shib. Davom etamiz akalar. Mana akalarimizni ham kuzatdik. 13 balon aytib o'tgandek, 4 ta xudo xolasa yangi radial va orqa tomonlari ham yangi. Hamda avtomashinaning ichki holatlari. Linonim qilingan, polov tashlangan, sechi hol ko'rinishli bar, bu tomon ko'rinishi, stoyka holatlari ham yaxshi. Va bu hol ko'rinishi, eshiklari, ko'tarib tushirgich, upravleniye, tarpedan ustki qismi, magnitofon, orqa tomon sechi hol, patologlari hammasi joy-joyida. Bo'laveradi va linonim polik akalar. Yaxshi. Qani endi akamiz. Orqa tomon ko'rinishlari, eshiklar akalar, mana chiqib tushish joylari sizlar. Bu holatlari, ichki holat, balonlari yaxshi. Va 036 65 tallik gaz balon. Yangi pardachalar, zapas balon, chok qismidan ko'rinishi. Hamda bu tomon ko'rinishi, chok qismidan ko'rinishi. Yaxshi. Mana sizlarga holati va bog'lasa gaplashamiz demoqda. Aka, nech pul deyapmiz buni? 3800 o'tib beramiz. Mashina minishga tayyormi? Kamchilik yo'q. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 91 bilan 282 96 69. 96 69. Variant barter yo'llarichi. Bo'ldi. Akamiz sizga telefon qilishib qoldi. 3800 kami bor deyapti to'rtovlar. Telefon qo'yinglar, naqdga ketadi shu 3.5-34 lar atrofiga ketib qoladi. Kraskasi toza. 5% bor. 2007. Yurgani qancha probega? 450 000. 150 000mi? 150 000 yurgan akalar, o'zini halolimi? Halol. Mana akalar, balon qismining ko'rinishlari. Nechqavat, kalpalari ham jo bo'lakchasidan ekan. Dokument qanaqa bitadi?
şeyde bu tabi. Generalini biramız da. Generalini biramız. Xohlasa o'tkizib olasiz. Va avtomashinaning ikki holatlari. Linoni qilamiz. Bo'lagini tashlab qo'yibdi. Sinchi xol. Tarpedaning ustki qismlari. Bu tomon ko'rinishlar akalar. Magnitofon 151 ming yurga. Eshiklarini ko'ringlarchi. Akalar ko'tarib tushirishlar sikloponyomnik upravleniyalari. Hamda bu xot ko'rinish stoklari. Va orqa salonni ham ko'rsatadiganlarga mana salonlari. Patologlar. Dokumentdan umuman bexijolat turgan deyapti. Muammo bo'lmaydi demoqda. Old orqani ochdim. Qanichi? Aka texnik holat qanaqa mashinani? Gazni qo'yadi. Motorda rasxod, xadovoy, korobka, hamma yo'lga javob. Radlov mashina bu. Mana sizlarga holat aka. Ko'rdingizmi? Bu tomon ko'rish holatlari va bu tomon ko'rishlari ko'rasizlar. Motorlarda umuman rasxod yo'q deyapti. Xullas 100% garantiya yurish turishiga mashinani holati yaxshi. Oyga ko'tib keting. Va mana o'ng tomonni ko'rsatyapman akalar, o'ng tomondan. Ko'ringlar-da holatini. Eshiklarini ochib, chiqib tushish dvijenik bo'ladigan joylarini ham ko'rsatib qo'yibman. Ko'rasizlar. Hamda, va mana sizlarga holati bu tomon ko'rinishlari. 65 tallik gaz balon, pollar, bu holat chok, chok, orqa tomon ko'rinish holatlari. Hamda bu holat ko'rinishlari. Ko'rasizlar. Sijeniyachi xol, patolog, pollari yaxshi. Pulini ham kelishtirib chiroyli qilib beraman demoqda. Nech pul deyapsiz aka buni? 3800 kam bor. 3800 kam bor. Variantchi variant. Men naqd pul olsa yaxshi. Naqd pulmi? Bir yangigacha qo'yib bermaymizmi? Yarimini bersa hech bo'lmasa. Bo'lmaydimi? Mashina oldim, mashinaga. Mashinaga sotyapsiz. Bo'lmasa mini degan mashinani tirib degan dovush. O'z mini bergan mashina. Aka, bu 30 atrofda bitam naqsin emas. Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying. Nomeringizni ham berganmi? Yo'q, nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 155. Aha. 58 87. 58 87. Pul kerak o'rtalar, mashina olib qo'yganmiz, shunga naqdga sotiladi. Bozorini bersin akamizni. Mana kela. Yo'g'on bo'lsa aytdi. Yo'g'on emas. Biz aka endi bazardan chiqib ketadigan bir nota 1.5 ga chiqib ketdi. Aka nechi belib bermay? 31.5. 7. 27. 37. Asl. Agar 2007 ni 3152 bermayapti ekan. Bo'lmi, sujet ekan bo'lganda ham mashina zo'r narx beribdi. Bering aka. 2006 5 takalar ko'ringlar, rangi oppoqdan. Kraskasi yurgani qanaqa hoj aka? 5600 mi 56560 mi? 1500. 56500. A sujet bo'lgan. Balonlar yangi. Oldirg'i pechatmi? Orqada jindek kaltagi bor. Mana akalar, balonlarning ko'rinishlari. Rasxod yo'q. Mashina minishga tayyor. O'z minib yurgan mashina. Egalaridan ko'ringlar, to'r porshinli akalar ko'ringlarchi. Gidravlik kompresslari, motorlarda rasxod yo'q. Xullas mashinaning yurishiga garantiya deyapti akamiz. Gap yo'q. Va dokument qanaqa bitadi? Liboy bo'laveradi. Xohlang generalni, xohlang o'tkazib oling. Ko'ringlarchi. Mana sizlarga Linonim Polik, sizning chexol, eshiklar akalar chiqib tushish joylari mana holatlari ko'ringlar. Nog'lasa gaplashamiz demoqda va bu tomon ko'rinishi stoklari. Ko'rib o'zlar aloqaga chiqinglar. Eshiklar, ko'tarib tushirgichlar, sizning mana sizlarga holati. Ko'ringlar, 567 ming ekan o'rtoqlar. Magnitofon, orqa tomoni sizning, patologlarning ko'rinishlari orqaga pardalar tutilgan. Gap yo'q va akalar. Orqasini ochaylikchi nima deyapti-ki? Orqa tomon eshiklari, qana aka, orqa tomon eshik holatlari, chiqib tushish joylari, aha, bu tomon ichki holatlari ham yaxshi. Va mana sizlarga bu holat ko'rinishlari. 65 tallik gaz balon choklari, chok, mana bu tomon ko'rinishlari, qismlari. Pioner magnitofon, orqa nasosda jinday ishi bor ekan. Mana chok qismlari aka, ko'rasizlar. Aha, yaxshi. Aka, mashina qayerda kiydi? Uchko'prik, uchko'prikdan ham juda ko'pchilik kuzatadi. Nech pul deyapmiz buni, shep? Bo'ladigan 3 ga beraman. Ye. 3300 deyapti. Dangal 3 ga beraman deyapsizmi? Dangal 27 ta bersan-chi? Bermadim, to'g'risini o'zimiz mahallada. Ashnaqki. Bermaysiz. Bo'lsa kerak. Valentin gaplashaylik.
kulüp gereği ki doğrusu maşını aldım. Kanaka maşını aldınız? Labo aldım. Kulüp basın eke. Yeni ne için hiç bilgi aldınız? 20 aldım, 79 aldım. 79? Lahtan yani yapış gereğini. Lahtan yapış gereği. Böyle uğradı. Dengel uçke biter. Telefon kılı olsun. Nömeri zaten bu. Labo ege, dinleme yasaya, dokumentiye cevap. Aha. Yürüştürüş gerçi. Yürüşü geyem zor hemen o. 97'li. 207. Aha. 72-79. Böyle ake, bazar izlersin. Sağ ol. Sağ ol. Hala okuya çıkıyorlar ya, şiddetler mörtüller. Yürüştürüş hemen yok, cevap yemekte. Devam etmemiz. Hocakiler 2008, Maloşin Svet'te 215.000 yürgen. Kraskasını 10% dediniz mi? 10% kraskası var. Pozisyonu yakaladık olmasa $4. Prastoy. Ve bana bez hidrolika, antipriz, motorlar, gazlar ornatılgan. Kayırdı kaka maşını? Makimliyatır. Marğulon. Generalini biramız mı? Giramız hocakiler. Ve motorda rasut, hadavoy, karopken. Hami olacağı var. Yürüştürüşü zivir. Tınık. Mol. Pulun yan tınık kıverasız. Kapsın balon. Ne dediniz? Yaşayın, kapsın balon, tutta balon dolası yangi devu kalpayları bilen. Gap yok akiler 13 balon. Hem de haniçi salonlarını biti koreylikçi. Linonum kılıngan, polk taşlangan, senci hol, kojini bar. Center zamoy mu? Center zamoy, tarpedanın uski kısımları. Orada mı senci hol, patologların korunuşları. Dolası pulun yamukam, kelişilgen halatta gaplaşamız demokta. Balon uğradı. Ve haniçi, orta tamonlarını biti toç için. Hani sırbi halat. Tamam konuşuyor, çıkıp çıkacaklar. Yakışı. Aha. Ve hafta maşinin arka tamamını böyle çıktı. Numara yaptı akeler. Bismillahirrahmanirrahim akeler. Ve 65 tane gaz balon. Zapaz balon körme yapan çok kısımları. Mutaman körünüş çokları. Ve arka tamamını körünüşler. Mal uğraş. Akeye kayardı ki maşini? Margılon. Hop, ne çıpıldı yapız bunu? 3700 kamı bor. Variantga gaplashaylik. Yo'qmi? Naqat naqdmi? Barter yo'llari uchun. Bir oyga qo'yib berasiz, endi 1000 dollarni, to'g'rimi? Bir oyga gaplashaveramiz yangi yilgacha. Naqdga bitsin bir 3 ga, aka, minarmon. Bozor necha bo'ldi? 1 bo'ldi ko'rgan. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 bo'ldi. Aha. 885. Aha. 000. Nega to'g'risini aytavering, mo'ljal nechilarga borib qoladi? Premier. Bəli, xoş. Görəmiz bazar telefon qılarsınız. Bazarınız versin. Akalar 2013 12 9 4 dedik zəkkən ilini. Ən çəkkədəki 4-cü il bemal telefon qılarsınızlar. Hazır hamısının iloji barcha 4-dan başlayırıq. 12-ci. Aka mana va tor. Tor Stanley Svetdə görürlərçi avtomobilin halatını. Gazlar o'rnatilgan, gidrolika, antipriz hamda kondisionerlar bilan. Va avtomashinaning pozitsiyasi MX. Mana motor holatlari. Do'lasa motorlarni ham hammasini tayyorlab olib chiqqanmiz, deyapti. Kraskasini aytib qo'ying, boy aka buni. Mashinadagi teshigida bor. Bo'ldi. Aka, dokument qanaqa bitadi? Olagan dokumentini. Xohlasa generalning, xohlasa o'tkazib olaveradi. Bo'laveradi. Va mana balon qismining ko'rinishlari, 13 kalpaklari, xudo xolasa yap yangi. Va avtomashinaning saloni. Hop, yurgani deganlarga 139.000 tarpedan uski qismi magnetofon, ortomon sidenchi hol, patologlarning ko'rinish holatlari bo'laveradi. Linonim qilamiz ekan, poligini tashab qo'yibdi. Ana stoyka holatlarining ko'rinishlari. Xudo xolos dokument laboga bitadi. Texnik holati zo'r. Zo'r? O'ta zo'r. Bo'ldi, o'ta zo'r va mana eshiklaring chirib yopilishlari. 65 talik gaz balon bor, balon narxi ham ko'tarilib ketgan o'rtoqlar. Zapas balon, choklari, chok qismlari va bu holatlarning ko'rinishi. Ana ko'rilarchi, necha pul deyapmiz buni aka? 3.5 ming deyapmiz, o'tib beramiz. O'tib beramiz. Variant yo'llarigachi? Variant yo'q. Bankga berasiz kerak. Yo'q, unga ham yo'q. Unga ham yo'q. Faqat naqdga. Uchta pasta bitami? Yo'q, yo'q, yo'q. Bitmaydi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. Telefon nomeringiz. Aha. 362-15-15. 15-15. Buni yili nechchi? Bu 9. Buni 2009, politsiyasi MX o'rtoqlar. Kraskasi qanaqa buni? Kapotda, qanotda bor o'rtoqlar, ko'rasizlar. Benzin yurgan. Umuman gaz ko'rmaganmi bu? Yoqib tashaganmisizlar? Yo'q, yo'q. Tamam, ko'rinish akar, gidrolik antipreslar, motorlarda rasvodlar? Yo'q, yo'q, yaxshi. Ham yo'q, zo'ra mashinaga garantiya. Mana balonlar, akalar, kalpaklar. Akalarimiz mashinalarda polibom o'rtoqlar tayyorlab olib chiqadi. Shuning uchun unaqa savol berish ham o'zini olaveran. Linonim qilamiz, polgini tashab qo'yibdi. Sidenya mana 191 ming yurgan, tarpedan uski qismi, ortomon sidenya, patologlarning ko'rinishi. Va mana aka, holati xudo xolasa orqaga pleksar torttirilgan.
pulini ham kelishtirib beramiz ukam demoqda. Hamda avtomashinani bu tomon ko'rinishi, chiqib tushish joylari, balonlar holati yaxshi. Buni ham dokument muammosiz bitiradi. Dokumentda umuman muammo yo'q. Liboga bitiradi, aytib o'tganimdek benzin. Mana orqa tomon ko'rinishlar aka. Chok qismidan ko'rinish holatlari, bu holat ko'rinish chok qismlari, salonlar ikki tomon stoyka va mana sizlarga zapas balon, daji benzin zapasigacha ham bor. Gap yo'q. Buni narxi necha pul aka? 3700 kami bor. 3700 kami bor. Endi bu mashinalarga barter yo'llariga gaplashsa kerak-da. Devo mashinalarga plus minusini gaplashib, xohlasa barterni ham gaplashaveramiz. Bunisi 9. Bo'laveradi aka, bunisi stainless setda MX 2009. Mana ko'rlar. Holati xudo xohlasa. Buni ham motorlari joy-joyda. Benzin ekanda. Ha, toza. Kraskasi toza. Texnoriftovgacha. Ustimi? Yo'q, gidravlikan ekspressor to'liq ko'rasizlar. Dokumenti ham liboyga bitiradi. Liboyga. Yaxshi, umuman absolyutni top toza. Balonlar, ichki holat, 13 balon kalpalarining ko'rinishi. Hamda avtomashinaning ichki salonlari. Linonim qilamiz, poligon tashab qo'yibdi, sinchi xol. 128 000 yurgan. Mana ichki holatlar, torpeda. Ortamon sijiniya patologlari, xudo xolasa hammasi joy-joyda. Va ko'rasizlar, bu tomon ko'rinishi, chiqib tushish joylari upravleniya hamda bu tomon ko'rinishi stokalar. Ha, aka? Va bu tomon ko'rinishi, chiqib tushish joylari. Yaxshigina holatda radial va avtomashinaning orqa tomon ko'rinishlari. Xo'p, qani, orqa oldi pechat, kraskasi top-toza, mana holati. Qani, pollar aka? Zapas balon bor. Bu holat ko'rinishi bu tomonlari. Kraskasi toza ekan. Toza. Nech pul deyapmiz buni? Bu 4000 deyapmiz, o'tib beramiz. Buni 4000 deyapmiz, o'tib beramiz. Qanaqa im narxlar bitadi aka? Bir uchlar atrofida bitib qolami menlar nima qilsam? Uch yarim tepasida. Bo'laveradi. 2009, 128 000 yurgan, 3 yarim tepasida kraskasi top toza. Bo'laveradi aka. Va 13 ming aka buni. Bunisi 2012. Prostoydan ko'rsatdim, MX'dan ko'rsatdim. Bunisi best akalar. Mana konditsioner, 89 gidravlika, antipress, masalliqlar. Ko'rdingizmi? Qator ishlab turibdi. Mana bu balonlar. Saka diski, chiqqanlar ko'rishdi. Dokumenti? Bitoradi. Bu ham liboyga ketaveradi. Aka endi ko'pchilik akalar so'rayapti. Boshqa viloyatlarga ham generalni beraverasizmi? Beraveramiz. Beraveramiz. Mana torpedadan ustki qismlar akalar, magnitofon, sideniya, linonim, polik, holati va orqa tomon sideniya, patologlarning ko'rinish holatlari hammasi joy-joyida. Mashinaning texnik holati qanaqa? Zo'r. Zo'r? Mashinaning texnik holati zo'r. Orqa tomon 65 talik gaz balon, bu tomon ko'rinish choq qismlari hamda bu holat ko'rinish choqlari. Aytib o'tdim, betikraska bo'lgan. Betikraska bo'lgan. Asijit bo'lgan polni. Bo'ldi. Narxi necha pul buni? Buni 37'den tushib beramiz. 3700'den tushib beramiz akalar. 2012 bo'ldi. Bir variant yo'llarini yeplasak bo'ladimi? Bank yo'llarinimi? Bank bo'lsa bir yarim yil tusini bo'lsa qolgan bank va variant qilaveramiz. Shuni yarimini bersak qolganini variant. Endi biror 1000 dollar ketmay qolgan joyiga yangigacha qo'yib beraveramizmi? Qo'yib beraveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying oxirida bitta qilib. 90lik 362 15 15. 15 15 aka, aloqaga chiqasizlar. Unisi nechchi? 13. Navbatdagisi, hurmatli vatandoshlar, 2013 top toza ekan. Agamiz deyapti, telefon qilsin, chiroyli qilib beramiz deyapti. Rangi oppoq, ko'rasizlar. Holatini 13 balon, pozitsiya MX aka. Holati yaxshi. Va avtomashina. Hammasini olib kelyapman aka. Qanichi bu tomon ko'rinish, ichki holatlari. Linonim qilamiz, poligon tashab qo'yibdi. Chiqib tushish joylarining holati aka. Eshiklar mana ko'tarib tushirishlar va bu tomon ko'rinishi, stoyka holatlari. Salon, mana 98 ming yurgan, priyatning hidlari bilan patologlari hammasi joy-joyda. Yaxshi, xudo xolasa buni ham kelishtirib beramiz deyapti. Kraskasi toza ekan, oldi orqa pechat. Buni nech pul deyapmiz aka? Bu 5 ming kami bor. Buni akalar 5 ming kamini qilib chiroyli qilib beramiz deyapti. Bank qilib beraverasizlar. Faqat naqdmi bu? Bo'ldi akalar, aloqaga chiqinglar. Nomeringlar hozirga? Bo'ldiga bozoylar bersin. 13 12 9 9 4 o'rtada bemalol telefon qilaverasizlar. Akalar, davom etamiz. 2009-yil ishlab chiqarilgan 4 ta saka diskalar bilan. Ko'rasizlar avtomashinaning holatini.
Kocaonum deyapti, pulini ham konkretni qilib beraman demoqda. Va mana, balon qismidan ko'rinishi, saka diskalari, zeleniy svetda, kraskasi yurgani qanaqa shap? Kraskasi bir 15% bor. 15% bor. Hop. Yurgani 279 000 yurganda, ko'rasizlar. Dokument qanaqa? Idealniy. 80 tali baloni bor. 80 tali baloni bor. Qanaqa? Qayerdagi mashina? Marg'ilon. Marg'ilonniki, mana sizlarga stoki holatlar aka, ko'rasizlar. Hop, aka texnik holatida nima kamchilik bor? Gaz quyib binoylarni. Generalni beramizmi? Hamma yo'q. Hamma yo'q, beramiz. Tog'lar, xudo xolasa, pulini ham kelishilgan holatda. Va avtomashinaning bu tomon ko'rinish holatlari. 3 poroshkali motor, gidravlik antipress, anasari konditsionerlar, gazlar o'rnatilgan, sezon akkumulyatorlar. Hammasi joy-joyida. Xudo xolasa, pulini ham gaplashib beramiz demoqda. Ko'ringlar mana orqa tomon ko'rinishlari aka, mana ichki holat, chiqib tushish joylari, patologlari va bu tomon ko'rinish holatlari. Ko'ringlar. Kelishilgan holatda. Nomer ham 699. Mana sizlarga. Gaz 80 talimi? 80 tali. Va bu tomon ko'rinish choklari, buxo choklari. Necha pulga to'layapti? Qancha yuryapsizlar, shep? 400 ga qayib yuraveradi. 400 km yuraveradi. To'lishchi 50 mingmi? 43 mingga. Zo'r. Bo'laveradi. Eshitdinglarmi o'rtoqlar? Mana ko'rasizlar. Mana shu ham lekin chiroyli svet ekan. Ko'ringlar, kimga yoqmasa yoqsin. Necha pul deyapmiz buni, boy aka? 3,5 mingdan tushib beramiz picha-picha. Variantga gaplashaylik. Variantga beramiz. Variantga bera olmaymiz. Naqd pulga tushib beramiz. Naqd pulga tushib beramiz. Mashina idealni. 3 tepasida bitami dangali? Yo'q, 3 tepasida. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90 li. Aha. 787. Aha. 3273. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqinglar, hurmatli vatandoshlar. Mana sizlarga avtomashina.